Mavzu: auditorlik standartlari va auditning usubiyati. Auditorlik tekshiruvini tayyorlash. Reja. Birinchisi: auditorlik faoliyatining milliy standartlari. Ikkinchisi: auditning usubiyati. Uchinchisi: auditorlik tashkilotining huquqlari, majburiyatlari va javobgarligi. Auditorlik faoliyatining milliy standartlari. Auditorlik faoliyatining me'yori tartibga solish tizimining 2-pog'onasi auditorlik faoliyatining milliy standartlarini va boshqa me'yoriy hujjatlarni o'z ichiga oladi. Auditorlik faoliyati milliy standartlari bu barcha auditorlik tashkilotlarini o'zlarining professional faoliyati jarayonida rioya qilinishlari lozim bo'lgan yagona asosiy tamoyillardir. Standartlar O'zbekiston Respublikasi Moliyaviy vazirligida buxgalteriya hisobi, hisoboti va audit uslubiyati boshqarmasi tomonidan ishlab chiqilib, tasdiqlanadi va Adliya vazirligida ro'yxatga olinadi. O'zbekiston Respublikasi auditorlik faoliyati milliy standartlari auditning xalqaro standartlari negizida ishlab chiqiladi va asosan auditorlik tekshiruvlarini o'tkazish qoidalarini belgilaydi. Bu qoidalar moliya xo'jalik faoliyatining barcha subyektlarida bir xil qo'llaniladi. Auditorlik faoliyatini amalga oshirish jarayonida auditorlik standartlariga rioya qilish audit sifatini va uning natijalari ishonchliligini kafolatlaydi. Auditorlik amaliyotda yangi ilmiy yutuqlarni joriy qilishga yordam beradi. Ya'ni bularga auditorlik standartlarining ahamiyati va quyidagilardan iborat. Bular o'z ichiga ularga rioya qilingan auditorlik tekshiruvlarini yuqori sifatli bo'lishini ta'minlaydi. Muayyan vaziyatlarda auditorlarda qanday ish tutishni belgilab beradi. Hozirgacha auditorlik faoliyatiga doir masalalarni aks ettiruvchi quyidagi ilmiy milliy standartlar qabul qilingan. Birinchisi. 3-sonli auditorlik faoliyatining milliy standartlari. Auditni rejalashtirish. 5-sonli auditorlik faoliyatining milliy standartlari. Auditor ishining sifatini nazorat qilish. 6-sonli auditorlik faoliyatining milliy standartlari. Milliy standartlari, auditni hujjatlashtirish va hokazolar. Auditning uslubi. Auditning o'ziga xos usullari va uslubiyati mavjud. Bu usullar auditning xususiyatlaridan kelib chiqadi. Korxonada audit o'tkazish mutaxassis auditorlardan ma'lum bilimni va ish tajribasini talab qiladi. Bozor sharoitida turli mulkka asoslangan korxona va firmalarning faoliyatlari bir-biridan farq qiladi. Ularning so'nggi moliyaviy natijalari ham turli operatsiyalar va moliyaviy qabul qilingan qonun qoidalarga monandligini ekspertiza qilish, baholash, asosli xulosalarga kelish va tavsiyalar berish auditordan ko'p bilim va tavsiyani talab qiladi. Audit natijasida ishonchli xulosaga kelish ushbu jarayonda qo'llaniladigan usullarga bevosita bog'liqdir. Ushbu usullarning turi ham ko'p. Audit uslubining asosida mantiqiy mulohaza, ilm-fan yutuqlari, xo'jalik jarayonining o'zgaruvchanligi yotadi. Korxona faoliyatidagi operatsiyalar tufayli mablag'lar bir shakldan boshqa shaklga o'zgarib turadi. Ushbu jarayon natijasida korxona samara, ya'ni naf olishi kerak.
Bu samara o'z navbatida qabul qilingan qonun qoidalarga to'liq amal qilingan holda erishilgan bo'ladi. Noqonuniy operatsiyalar mijozlarga faqat zarar keltiradi xolos. Audit jarayonida iqtisodiyotimizga xos bo'lgan xalqaro amaliyotda keng foydalaniladigan usullar qo'llaniladi. Auditor audit usullarini mustaqil ravishda belgilaydi va qo'llaydi. Ushbu usullar tarkibi auditning predmeti, maqsadi va vazifalariga bevosita bog'liqdir. Audit nazariyasi va amaliyotida ushbu usullarning quyidagi turlari keltirilgan. Birinchisi, solishtirish usuli. Ya'ni bu usul iqtisodiy hodisalar ko'rsatkichlarini o'zaro biznes reja bilan solishtirishdir. Ikkinchisi, gipoteza usuli. Ya'ni bu usulga hodisalarni sodir bo'lishi, natijalarini turli shart-sharoitlarni e'tiborga olgan holda o'rganiladi. Bunday usul ko'pincha yashirin iqtisodiyot natijalarini aniqlashda keng foydalaniladi. Uchinchisi, tahlil va sintez usuli. Audit obyekti bo'lgan ma'lum ko'rsatkich omillar asosida o'rganiladi, mavjud ichki imkoniyatlar aniqlanadi. 4-inchisi, taftish usuli. Bu usulga korxonaning faoliyatiga to'liq baho berish uchun barcha operatsiyalar tasdiqlovchi nazoratdan o'tkaziladi. 5-inchisi, inventarizatsiya usuli. Korxonadagi huquqiy aktivlar, majburiyatlarning buxgalteriya hisobi ma'lumotlariga monandligi tekshiriladi. Kalkulyatsiya usuli. Bajarilgan ishlar, ishlab chiqarilgan tayyor mahsulotlarning tannarxi, umumiy ovqatlanish korxonalarida esa taomlarning sotilishi bahosi aniqlanadi. Ekspertiza usuli. Hujjatlarning realligini, haqqoniyligi, mahsulotlarning sifat ko'rsatkichlari laboratoriya yo'li bilan aniqlanadi. Buxgalteriya shotlari ikki yoqlama yozuv usuli. Korxona aktivlari va majburiyatlarning harakati hamda qoldiqlari buxgalteriya hisobi shotlari orqali tekshiriladi. Balans usuli. Korxonadagi hodisalar, jarayonlarni rasmiylashtirish, dastlabki ma'lumotlarni umumlashtirish orqali nazorat qilishdir. Auditor tekshirish jarayonida me'yorlashtirish, baholash, guruhlash usullardan ham foydalanadi. Audit usullari har bir hodisaning kelib chiqish sabablari, ularning oqibatlari, xo'jalik jarayonlarining qonun qoidalariga, mezonlariga muvofiqligini aniqlashga yordam berishi kerak. Auditorlik faoliyatining rivojlanishi tufayli uning uslubi, unda qo'llaniladigan usullar ham takomillashib boraveradi. Keyingi paytlarda maxsus adabiyotlarda auditning quyidagi usullarga katta e'tibor berilmoqda. Ya'ni xodimlar yoki uchinchi shaxslar bilan og'zaki so'rovlar o'tkazish, tekshirilayotgan korxona bo'yicha xo'jalik jarayonlarining qonun qoidalarga, ya'ni mezonlarga muvofiqligini aniqlashga yordam berishi kerak. Auditorlik faoliyatining rivojlanishi tufayli uning uslubi, unda qo'llaniladigan usullar ham takomillashib boraveradi. Keyingi paytlarda maxsus adabiyotlarda auditning quyidagi usullarga katta e'tibor berilmoqda. Xodimlar yoki uchinchi shaxslar bilan og'zaki so'rovlar o'tkazish, tekshirilayotgan korxona bo'yicha muqobil, alternativ, balans tuzish, audit obyektlari bo'yicha testlar, antennalar o'tkazish, kompyuter axborotlari texnologiyalardan keng foydalanish kabi usullar. Shuni ham qayd qilish kerakki, auditorlik tashkilotlari audit jarayonida qabul qilingan umumiy, ya'ni an'anaviy usullardan foydalanish bilan bir qatorda ular o'zlariga ma'qul bo'lgan yoki boshqalar uchun tijorat siri hisoblangan non-an'anaviy, ya'ni lokal usullardan ham foydalanishlari mumkin. Audit o'tkazishda milliy va xalqaro audit standartlariga asoslanadi.
Shunday qilib, audit qo'llaniladigan usullar uning turi, maqsadi, vazifalariga bevosita bog'liq bo'ladi. Auditorlik tashkilotining huquqlari, majburiyatlari va javobgarligi. Auditorlik tashkiloti mustaqil xo'jalik yurituvchi subyekt sifatida auditorlik faoliyati to'g'risidagi qonunning 6-moddasiga muvofiq quyidagi huquqlarga ega. Bularga auditorlik tekshiruvini o'tkazish to'g'risida qaror qabul qilish uchun xo'jalik yurituvchi subyektning ta'sis hujjatlari hamda buxgalteriya hisobi va moliyaviy hisobot hujjatlari bilan oldindan tanishib chiqish. Auditorlik tekshiruvi o'tkazilayotganda xo'jalik yurituvchi subyekt amalga oshirilayotgan moliya xo'jalik faoliyati bilan bog'liq hujjatlarni to'liq hajmda olish. Shuningdek, ushbu hujjatlarga hisobga olingan har qanday mol-mulkni amalga mavjudligini hamda har qanday majburiyatlarning amaldagi holatini tekshirish. Auditorlik tekshiruvini o'tkazish davomida yuzaga kelgan masalalar bo'yicha xo'jalik yurituvchi subyektning moddiy javobgar shaxslardan og'zaki va yozma tushuntirishlar olish hamda auditorlik tekshiruvi uchun zarur bo'lgan qo'shimcha ma'lumotlarni olish. Uchinchi shaxslar tomonidan yozma tasdiqlangan axborotni xo'jalik yurituvchi subyektdan olish. Ishonchli auditorlik xulosasini tuzish uchun zarur bo'lgan barcha axborot xo'jalik yurituvchi subyekt tomonidan taqdim etilmagan taqdirda xo'jalik auditorlik tekshiruvi o'tkazishdan bosh tortish. Auditorlik tekshiruvini o'tkazishda ishtirok etishda auditorlar va boshqa mutaxassislarni belgilangan tartibda jalb etish. Auditorlik tekshiruvi o'tkazilayotgan xo'jalik yurituvchi subyekt amalga oshirilayotgan moliya xo'jalik faoliyati bilan bog'liq hujjatlarni to'liq hajmda olish. Shuningdek, ushbu hujjatlarda hisobga olingan har qanday mol-mulkning amalda mavjudligini hamda har qanday majburiyatlarni amaldagi holatini tekshirish. Qonunda belgilangan ushbu hujjatlar tekshiruv jarayonida zarur bo'lgan mijoz korxonaning moliya xo'jalik faoliyati bilan bog'liq hujjatlarni hech qanday to'sqinliksiz to'liq hajmda olish imkonini beradi. Shuningdek, auditor ushbu hujjatlarda aks ettirilgan mol-mulkning haqiqatda mavjudligini va aks ettirilgan mol-mulkning majburiyatlar holatini tegishli usullar, inventarizatsiya qilish, qarama-qarshi tekshirish va hokazolar bilan tekshirish huquqiga ega. Mijoz korxona esa auditor talab qilgan barcha hujjatlarni to'liq hajmda taqdim etishi, mol-mulk mavjudligi, majburiyatlar holatini tekshirish, zarur shart-sharoitlarni yaratib berishi lozim. Auditorlik tekshiruvini o'tkazish davomida yuzaga kelgan masalalar bo'yicha xo'jalik yurituvchi subyektning moddiy javobgar shaxslardan og'zaki va yozma tushuntirishlar olish hamda auditorlik tekshiruvi uchun zarur bo'lgan qo'shimcha ma'lumotlarni olish. Auditorlik tekshiruv jarayonida aniqlangan xato kamchiliklar, xususan kamchiliklar va ularning sabablari hamda moddiy javobgar shaxslardan yozma va og'zaki tushuntirish olish. Shuningdek, auditorlik tekshiruvini boshlashdan oldin ham moddiy javobgar shaxslar, ya'ni kassir, omborchi va boshqalardan belgilangan tartibda tilxat olinadi. Shu bilan birga, auditor zarur hollarda uchinchi shaxslar tomonidan yozma tasdiqlangan axborotni xo'jalik yurituvchi subyektlardan olishga ham haqli. Ishonchli auditorlik xulosasi tuzish uchun barcha axborotlar xo'jalik yurituvchi subyekt tomonidan taqdim etilmagan hollarda auditor tekshiruvini o'tkazishda bosh tortishi va ushbu hollarni 70-sonli auditorlik hisoboti va moliyaviy hisoboti haqidagi auditorlik xulosasi nomli
auditorlik faoliyatining milliy standartlariga muvofiq auditorlik tashkilotining auditorlik xulosasi tuzishdan voz kechish to'g'risidagi arizasi bilan rasmiylashtirilishi mumkin. Bulardan tashqari, auditorlik tashkiloti zaruratdan kelib chiqib, tekshiruvdan ishtirok etishga boshqa auditorlar va mutaxassislarni ham belgilangan tartibda jalb etish huquqiga ega. Auditorlik tashkiloti qonun hujjatlariga muvofiq boshqa huquqlarga ham ega bo'lishi mumkin. Auditorlik tashkilotining majburiyatlari. Auditorlik tashkilotining majburiyatlari auditorlik faoliyati to'g'risidagi qonunning 7-moddasida belgilangan. Unda ta'kidlanishicha, auditorlik tashkiloti auditorlik faoliyati bilangina shug'ullanishi mumkin. Ushbu qonunning 3-moddasiga muvofiq auditorlik faoliyati deganda auditorlik tashkilotlarining auditorlik tekshiruvini o'tkazish va boshqa bilan bog'liq professional xizmatlar ko'rsatish borasidagi tadbirkorlik faoliyati tushuniladi. Shuningdek, auditorlik tashkiloti zimmasiga quyidagi majburiyatlar yuklatiladi. Auditorlik faoliyatini amalga oshirilayotganda qonun hamda boshqa qonun hujjatlarini talablariga rioya etish, auditorlik tekshiruvini o'tkazishga doir shartnoma tuzishda oldin buyurtmachining talabiga binoan auditorlik faoliyatini o'tkazish huquqini beruvchi tegishli litsenziya auditorning malaka sertifikatini taqdim etishi. Xo'jalik yurituvchi subyektning so'roviga binoan auditorlik tekshiruvini o'tkazish bo'yicha qonun hujjatlarining talablari to'g'risidagi auditorning e'tirozlari asoslanilgan qonun hujjatlarining normalari to'g'risida axborotni taqdim etishi. Auditorlik tekshiruvini amalga oshirishda olingan axborotlarning maxfiyligiga rioya etishi. Auditorlik hisobotida moliyaviy xo'jalik operatsiyalarining noqonuniyligi buzilishi faktlarni hamda ularni bartaraf etish yuzasidan takliflarni aks etishi. Xo'jalik yurituvchi subyektga uning mansabdor shaxslari va boshqa xodimlari zarar yetkazganligini aniq tasdiqlab turgan faktlarni aniqlangan taqdirda ushbu haqda xo'jalik yurituvchi subyektning rahbariyatiga, ya'ni mulkdoriga ma'lum qilishi hamda auditorlik xulosasiga tegishli qaydni kiritishi shart. Zarur holatda auditorlik tekshiruvining natijalarini ma'lum qilish uchun qonun hujjatlarida belgilangan tartibda qatnashchilarning, ya'ni aksiyadorlarning umumiy yig'ilishi chiqarilishi talab qilinishi shart. Auditorlik tashkiloti zimmasida qonun hujjatlariga muvofiq boshqa majburiyatlar ham bo'lishi mumkin. Auditorlik tashkilotining javobgarligi. Auditorlik faoliyati to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga muvofiq auditorlik tashkiloti auditorlik tekshiruv buyurtmachilari xo'jalik yurituvchi subyekt va moliyaviy hisobotdan boshqa foydalanuvchilar oldida moliyaviy hisobot hamda xo'jalik yurituvchi subyektning boshqa moliyaviy axboroti to'g'risidagi noto'g'ri yakundan iborat bo'lgan auditorlik xulosasini tuzish oqibatida ularga yetkazilgan zarar uchun javobgar bo'ladi. Auditorlik tekshiruvini sifatsiz o'tkazganlik yoki lozim darajada o'tkazmaganlik oqibatida xo'jalik yurituvchi subyektga va yoki auditorlik tekshiruvining buyurtmachisiga yetkazilgan zarar va shu jumladan boy berilgan foyda qonun hujjatlarida belgilangan tartibda qoplanishi shart. Shuningdek, auditorlik tashkilotining javobgarligi O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksi 336-moddasiga muvofiq ikki taraflama shartnomani bajarmaslik oqibatida ham vujudga keladi. Unda rasmiylashishicha, agar ikki taraflama shartnomada bir taraf o'zi javobgar bo'lgan vaziyat tufayli uni bajarishi mumkin bo'lmay qolsa, ikkinchi taraf basharti qonunda yoki shartnomada boshqa tartib nazarda tutilgan bo'lmasa, shartnomada voz kechishga va shartnomaning bajarilmasligi tufayli yetkazilgan zararni undirib olishga haqli.
E'tiboringiz uchun rahmat.